Hurmatli fuqarolar, yurtimizda havo harorati pasayib, yog'ingarchiliklar mavsumi boshlandi. Barcha haydovchilar boshqaruvingizdagi transport vositasining texnik sozligiga yana bir bor e'tibor qarating. Shinalar yaroqliligi hamda ularning izlari qoidalar bo'yicha belgilangan me'yorlarga mos kelishiga. Barcha yoritish chiroqlarining sozligiga. Dvigatel qismidagi barcha suyuqliklar sovuq haroratga mos hamda o'z me'yordaligiga. Oyna tozalagichlar soz holatda ishlashiga. Avtomobil salonini isitish tizimining sozligiga. Hurmatli haydovchilar, transport vositangiz texnik soz bo'lsa, sovuq havo harorati yoki yog'ingarchiliklar mavsumi siz uchun hech qanday muammo tug'dirmaydi.